So'nggi kunlarda bolajonlarning yozgi ta'tilini mazmunli va maroqli o'tkazish maqsadida ularni yozgi oromgohlarga kuzatib qo'yish tadbirlari olib borilmoqda. Mazkur tadbirlar mas'ul tashkilotlar bilan hamkorlikda ko'tarinki kayfiyatda o'tkazilmoqda. Ayniqsa, bolajonlarimizning yo'llardagi xavfsizligini ta'minlashda yo'l harakat xavfsizligi xizmatining o'rni beqiyos. Kitatıdan alakacı lagerge kete yapman. Bu yer cüda zor. Harazımda uzaktan kellik şünge damarşka kele yapman. Bolalarimizni yozgi ta'til davrida shu oromgohga dam olishga jo'natyapmiz. Ko'nglimizni xotirjam, yo'l harakati xodimlari mana hammasi nazoratda, yaxshi borib kelsin. Ming rahmat shuncha chiroyli qilib tashkillashtirib bergan hamma tashkilotchilarga. Ayni damda 280 nafar bolajonlarimizni Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida joylashgan aloqachi bolalar sog'lomlashtirish oromgohiga kuzatib bormoqdamiz. Mazkur avtobuslar jamlanmasi yo'l patrul xizmati avtomobillari kuzatuvi ostida olib borilmoqda. Bolajonlarimizga yozgi ta'tilini maroqli va istiqbollarli tarzda o'tkazishlariga tilakdoshmiz.